Hurmatli teletomoshabinlar, Xalqaro press-klub masofada loyihasida yurtimizning eng chekka tumanlaridan biri Jizzax viloyati Yangiobod tumani Qo'shqand qishlog'i. Qo'shqand qishlog'i qo'shni Tojikiston Respublikasi bilan chegaradosh. Mana ko'rib turganingizdek, Tojikiston Respublikasining chegara posti joylashgan. Qo'shqand qishlog'i haqida turli xil afsonalar yuradi. Ya'ni qishloq xo'jalik mahsulotlari, asosan uzumlari, mayizlari, sabzilari haqida turli xil afsonalar yuradi. Mana men ham aynan hozir uzumzorda turibman. Ya'ni Qo'shqand uzumlari deganda buni alohida mazasi bilan ajralib turadi. Mana meni oldimda Yangiobod Grape Garden MCJ rahbari Narziyev Abror aka hamda Yangiobod tuman hokimi Matiyev Ikrom aka turibdilar. Hozir mana shu barcha ma'lumotlarga ega bo'lish vaqtimizni bular bilan davom ettiramiz. Bizga oldin uzum ekilgan joylar qanday holatda bo'lgan? Avval bu joylar to'g'risi odamlar qo'y boqadigan joylar bo'lgan. Bu yerda bunaqa uzumzor yo'q edi. Endi mana qo'shni Tojikiston ana shuyga men 3 yil bo'ldi, 3,5 yil bo'ldi hokim bo'lib kelganimga. Og'riqli joyim edi. Ko'rib, ana shu joyda bir uzumzor qilsak deb niyat qilgan. Odam yaxshi niyat qilsa bo'lar ekan. Ana shu tadbirkorimizni borib uchrashdik Jizzaxda, Qorish tumanining o'zi olib keldik, joyida ko'rsatdik. Bu yigitga ma'qul tushdi. Mana shu yerda mana shu uzumzorlarni qildi. Bilamiz, bu tillarimizda doston bo'lgan aynan Qo'shqand uzumlari, eshitganmiz shunday afsonalarni, ya'ni yerga tushgan Qo'shqand uzumini inson bossa, ya'ni shuni oyoq kiyimiga yopishib qolgan ekan, chirasi kuchliligida. Bejizga aytilmagan qadimgi afsonalar ham haqiqatdan kelib chiqib afsona bo'lganda, men shu yerni kelib ko'rganimda, xuddi men o'zim Forishdanman, bizda qadimdan uzum mayiz qilingan tuman. Qo'shqand deb eshitganman, Qo'shqandni mayizi butun Moskvaga borgan, tarixini eshitganman. Oyog'ing bilan bosib olsang, oyoq kiyiming qolib ketadi. Shu yerlarda bo'lgan. Shu yerni qariyalar bilan gaplashdim. Fasli bizga to'g'ri keldi. Uzum ekish uchun shu joy ma'qul kelib tanlandi. Qolaversa, bizni qo'shni Tojikistonni katta bozori bor. Bizni eksport qilishimiz uchun ma'qul keladigan bu. Haqiqatdan ham yeri unumdor, hosildor. Qolaversa, suvi juda ham shirin, toza suv ekan. Mazali suv ekan. Mana shu biz hozir bir 7-8 xil turdagi uzumlar ekkanmiz. Mana shu yil ekilgan uzumlar. Abror Ahmedovich, nega aynan bu yerga uzumlar ekdingiz? Har bir joyni tarixini so'rash kerak. Qariyalardan kelib maslahatlashganimizda hosil zo'r bo'lgan. Shu joyni uzumzor qilishgan. Endi bu Forish tumanida ham 1000 gektar joyga uzumzor qilganmiz. Men aytdim, shu yerdan ham bir barpo qilaylik. 2020 yil yanvar oyida 1100 gektar yer ajratib berdi. Shundan 550 gektariga uzumzor barpo. Hozir mana shu uzum ekilgan joy 550 gektar joyga faqat uzum ekilgan. Faqatgina uzum ekilgan. Faqatgina uzum emas. Biz yerdan unumli foydalanish maqsadida shu oraliq ekinlar ekdik. Butun shu Qo'shqand qishlog'ini aholisini ish bilan ta'minlash maqsadida ularga o'ziga yarasha kuchi yetadigan gektar ajratib berdik. Necha xil qishloq xo'jalik mahsulotlarini ekdingiz? 10 xildan ko'p qishloq xo'jalik mahsulotlarini ekdik. Kartoshka, sabzi, tok oralariga. Sug'orish jarayoniga to'xtalmoqchi edik. Shu jarayon qanaqa bo'lyapti? Sug'orish jarayonini biz ma'lum bo'lganligi uchun biz bu yerdan skvashinani qazidik. Asosiy bu yerga Qo'shqandga kelishimizdan maqsad bu yerda 3,5 mingga yaqin aholi bor. Aholi. Qo'shqand qishlog'ida. Qo'shqand qishlog'ida. Endi bu chegaralar yopiq edi. Tarif yurtboshimiz tashabbusi bilan 2018 yilda ochib berildi. O'shandan keyin mashinalar qatnadi. Hozir mana yo'lda kelishda ko'rdingiz, Savatda 500 gektar, undan tashqari Balanchaqirda 600 gektar o'zim qilganmiz. Hammasiga maqsad odamlarni ish bilan band qilish. Bu yerda ham shunday. Hozir bir 40 ga yaqin oilani bu klasterimizga biriktirib berganmiz. Har biriga 30 gektardan yer ajratib berganmiz. 30 gektarda 5 ta oila ishlayapti. Yangiobodni o'zini yeri ham demak hosildor ekan. Ozgina mehr bersa, ozgina mehr eng asosiysi uyida bola chaqasini oldi. Oldida, o'z vatanida. Eng asosiy. Bu klaster rahbariga ham foyda, bu fuqaroga ham foyda. Necha xil uzum turlari ekilgan? Bu yerda 8 xil turdan ko'p uzumlar navlari ekilgan. O'zimizni uzumlarimi yoki chet el navlarimi? Chet el navi ham bor, chet el navlarini o'zimizga moslashtirgan navlari ham bor, uzumlari ham bor. Qanchada bular hosilga kiradi? 2 yilda hosil berib, 3-chi yil to'la hosilga kirish kerak. Lekin yerni yaxshilik kuchliligidan mana 1-chi yilning o'zida juda nishona ko'rsatdi. Mana shu 1 gektar yerdan nasib qilsa qancha hosil olmoqchisiz? Biz 2-chi yilga mo'ljallayapmiz endi o'zimizni agronomlarimiz, mutaxassislarimiz 2-chi yildan xudo xohlasa 5 tonna, 3-chi yildan uju 10 tonna. 4-chi yilga xudo xohlasa 20 tonnaga chiqaramiz. Boshladik mana shipallarda tortishni. Nechta quduq qazildi? 110 ta quduq qazildi.
Bir de sabzavatçılık boyunca, bağdavatçılık boyunca, üzümçülük boyunca şıkkıdıklar kazıyor. Piyaz da oladıkken bulsak 100 hektarlık piyaz yıktık. Ortaça 60-70 tonlardan bulsa bu 30 bin tonla biz yangabatta maksula çıkıyor. Maksula çıkıyor. Kıtta piyaz maksula. Ki benim de arzu kılardım, fularlar gelermekten bir gün. Hazır terimsiz fularlar gelir. Daha olası. O da yakışı niyet kısa bularken. Albatta. Yakışı niyet ve mehnet. Mehnet. Yılıge neç tonu eksport kılış? Mocale yapsız. Biz yılıge Huda haklasa 5000 tonlu üzümünü eksport mocale yapsız. Hazır bizde şu 550 hektar yerimizde sanat bab üzümlere mekilgen. Biz şu narsanı ricalaştırdık. Yangabat tumanı da vinzavut bugün. Kayta işlengen. Şu narsalar toktap, kap yapılıp yok olup gitken. Ben şu narsanı yana teşkil kılıp kışlaktaki kembagal hanedanlarga hem üzüm yetiştirişini yola koyaptı. Şularını hem hemmesini, hacmini kısap yagan kaldı. Bitti vinzavut kuruşunu ricalaştırdık. Tümenimiz 30'da kutu kazılıyordu. Hazır 11 tersi buldu. 18 tersi de bayağı temir defterdeki yaşlar. Bunlar da taşkarı hatun kızlarımız 50 soktan 1 hektar geçiyor. Ecelet bir yıl. 11 tersi kutukta 400 hektar üzüm sana akbap. Yetiştirme ağaçımız 5 hektardan böyle bir yapıyoruz bunu. Yani 84'te mahalli tedbirkarlarda böyle bir yapıyoruz. Onlar da yerteki tayyar bazar. İge var oluşka. Abardığını vinzavodiga topshiradi. Mana shu aytib o'tgan vinzavod qurilishi qachon boshlanadi? 2021-yilning boshiga boshlanadi. Ishga tushish qachon rejalashtirilgan? 2021-yilni 3-choraga ishga tushish boshlanadi. Hozir sizni mana shu agroklasteringizda necha kishi faoliyat olib boradi? Agroklasterda boshqaruv tizimida 24 odam ish boshlaydi va 200'den artık iş oranı yaratılıyor. Koşkent kigenizde kurduk bana yukarıda bir çöl zona bugün yani yantaklar bugün. Kurganizde bir korku ya ki bir umutsuzluk buldu mu şuna? Şimdi bunda inerse de tedbirkar adam hemen arsana ahirini oylaydı, kuradı. Yangabat tuma hakimiyor. Minnemi katta rahmet. Şu dalda bopturgen. Abrar korkma. Buladı. Minden ime yardım. Min sana yardım veremem. Mehnet, işanç, bana hasıl. Aynen mana şu uzun qanday nomlanadi? Bu qora kishmish. Ahamiyat bering aziz tomoshabinlar. Bahorda ekilgan uzun ko'chatlari mana 6 oy, 7 oyda mana shu holatga kelgan. Abrorlarga bular qanchada bir sug'oriladi? Faslga qarab sug'orilsa. Faslga qarab sug'oriladi. Endi mana kuzni oxirida bunga yoqib suvi beriladi. Bularni dorilash jarayoni ham albatta bo'lsa kerak. Hammasini agronomlarimiz bor. O'zlari tekshirib turishadi. Tekshirib bu eski usulda emas, biz yangi zamonaviy usulda yondashuv bo'ladi. Hurmatli teletomoshabinlar, bu hozircha boshlanishi, ko'rib turganingizdek, faqat hozir ko'chatlar ekilgan. Yaqin kunlarda bu yerda yana qurilish ishlari boshlanadi, shu maxsus beton ustunlari o'rnatiladi va albatta tomchilash uchun suv quvurlari o'tkaziladi. Mana bu holat bu faqat boshlanishi. Bu Qo'shqandga kelishingizdan oldin yana qayerlarda uzum ekkansiz? Forish tumanida ekkanman. Forish tumanida. Forish bilan Qo'shqandni uzumni farqlari bormi? Endi Forishni tog'li zona bo'lganligi uchun Qo'shqand Yangabodda ham tog'li zonada. Bu ob-havosi bir-biriga juda yaqin ekan. Hosildorlik nisbatan Forishga nisbatan Qo'shqandda hosildorlik yaxshiroq. Shu oldingi sobiq ittifoq davrida Ikrom Sindarovich eshitgan bo'lsangiz kerak, shu yerdan o'sha Rossiyadan keladigan poyezdlar oldin mana suvda yurgan bug'di. Suvni aynan mana shu Qo'shqanddan olishgan ekan. Chunki o'sha bug'lanish jarayonlarida o'zini suv zararli moddalarni qoldirmagan ekan. Zang bo'lmasligi uchun to'g'ri aytdingiz. Suvlarini shu yerdan olgan ekan. Hozir mana shu oralariga ekilgan mahsulotlaringizdan bormi hozir mana shu dalada? Marhamat. Keling hozir shularni ko'raylik. Marhamat. Aka mana shu barcha qishloq xo'jalik mahsulotlari mana shu dalada yetishtirilganmi? Xuddi shunday. Qo'shqand aholisi chiqib oilaviy oraliq ekin uzumlarni orasiga shu mahsulotlarni hammasini o'zlari yetishtirdi. Mana ko'ryapmiz, bu yerda kartoshka, piyoz, hattoki qovoq, poliz ekinlari. Biz 20 gektarga kartoshka ekdik oraliq ekin. Har bir gektaridan birinchi yil hech qanaqa dorilarsiz 20 tonnadan kartoshka oldik. Tabiiy o'zidan. Mana shu ekilgan uzumlarga zarar yetkazmaydimi? Hech qanday. Zarari bo'lmaydi. Qaytanga yaxshi. Yerni bir kuchini ham, quvvatini ham tortmaydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Hurmatli teletomoshabinlar, yuqorida aytilgan sabzilar, mana shu sabzilar sobiq ittifoq davrida Moskvaga faqatgina Qo'shqand sabzilari yetkazilgan. Mana Ikrom Sindarovich, siz yuqorida aytib o'tdingiz, Yangabod tumani bu faqat
lalmi joylardan tashkil topgan tuman deb. Mana hozir ko'rib turibman, aynan suvli tumanlarda ham buncha hosil bo'lmasa kerak, siz hech xafa bo'lmasangiz bo'ladi, chunki hamma qishloq xo'jaligi mahsulotlari bor. Ko'rib turibmiz, juda ham suvli, chiroyli, sifatli bo'lib yetishtirilgan. Hozir xudo xolasa o'zimiz aholimiz 100% ta'minlab, bundan tashqari qo'shni tumanlarga, viloyatga, bundan tashqari Toshkent shahriga ham olib chiqibmiz mahsulotlarimizni. O'zimiz yetishtirilgan mahsulotlar. Abror aka, mana Farg'ona uzumchilik texnologiyasini Jizzaxga olib kelibsiz. Mana shuni bizga qisqacha gapirib bering. Olib kelishimiz sababi ob-havo, tabiati bizni Farg'ona tumani bilan bir xil. Bu yerda o'sha bizni Farg'ona tumanida yetishtiriladigan uzumlar navlarini 5 xil navini shu yerga hozir 148 gektar eksport qilyapti. Mana shu biz turgan dala hozir necha gektar joy? Shu 650 gektar. Necha xil uzum ekasiz? Vino ishlab chiqarish uchun 2 xil o'sha sanoatbop uzumlar navini ekamiz. 150 gektar eksport bob uzum ekamiz. O'zimizni ichki bozorgacha. Ichki bozorga ham o'sha eksport bob uzum bo'ladi. Uzumlardan beriladi. Beriladi. 148 gektardan endi biz Farg'onacha texnologiya deganimiz sababaki oddiy valibog' qilinmaydi unda. Farg'onacha o'sha sertifikat bilan. Uning uslubi boshqacha, o'zgacha bo'ladi. Boshqacha. 1 gektardan 100 tonnagacha meva oladi. Shu uslubini gapirib bering, qanaqa uslubi? Trosdan tayyorlanadi. Tepaga o'sha 40 ga 40 qilib sertifikat qilib to'qiladi. Ha, mana valibog'da 4 qator tros sotib qo'ysangiz, sifati ham shamolda urib yaxshi bo'lmaydi. Demak, undan hosil yaxshi olinmaydi. Yaxshi olinmaydi. Unda bagi uzumni bagi shoqi tepada turadi, mevasi pastga osilib turadi. Ajinning hisobiga u changi bilan turib eksport bo'lib bo'ladi. Changi artilmaydi. Abror aka, mana shu 5 xil uzum navlari o'zimizni uzum navlarimiz. Bu yerda ham 5 xil uzumimiz ichimizda shu manicure finger deganini yangi olib kelingan. Qayerniki u? Yaponiyadan olib keltirilgan. O'sha 8 sm bo'ladi uzunligi. Qizil manicure finger degani endi bu pardozlangan barmoq degani. Demak, oldin bizda bu tajribada sinalmagan bu uzum. Yo, endi mana shu 2 yil bo'ldi sinadik biz olib kelib. Bizning sharoitda yaxshi bo'lyapti uzum. Abror aka, bizda oldin eng uzun uzum navi qaysi bo'lgan? Kelin barmoq bo'lgan. Oq kelin barmoq. U ham 8 sm'ligi bor hozir. U o'zimizning milliy uzum navi. Keyin Zamatota bor. Zamatota. Ham 3 xili bor. Ertagisi, o'rtagisi, kechkisi. Keyin R1, F1 deydi. O'zi asli Amerikan uzumi o'zi. Bizda bo'lgan, lekin eskitdan O'zbekistonda. Nihoyatda bozorgir biz qancha kerak bu yerga eksport bo'lib uzumlarimizni faqat erta pisharlarni qilamiz. Ko'rib turibmiz, Yangiobod tumani asosan larmi yerlardan iborat ekan. Bu uzumlarga suv qanaqa qilib yetkazib berasiz? Har 35 gektarga bitta quduq yo'latyapmiz, hovuzlarda qilib. Bu xolasa yaxshi bo'ladi uzum. Yer unumdorligi zo'r. Bizning Farg'ona tumanida toshliq, shag'allik, arzi joylari bor, o'tmaydi. Demak, shu Jizzax viloyati Yangiobod tumanini yerini hosildorligi ham Farg'onanikidan qolishmaydi. Ochib qilsa ochib ketadiki. Qolishmaydi. Qolishmaydi. Nega aynan uzumchilikni tanladingiz? Eng uzoq davr suradigan narsa meva bu uzum. Uzumni agrotexnikasini bilib olsangiz, keyin ko'p daromad beradigan narsa yo'q uzumda mevalarda. Lekin biz uzum ishi ota-bobomiz uzum bilan shug'ullanib kelgan. Uzum gektar 1 sotiga joyingizda bog'ingiz bo'lsa, Farg'onacha meva texnologiyasi bo'yicha 1 tonna oladi bizim. Endi mana shu Yangiobod tajribasida 1 gektardan necha tonna olish mumkin? 100 tonnagacha. Quduqdan chiqayotgan suv asli qo'yib bo'lmaydi ekinga. 48 soat u o'lik suv bo'ladi. Tiriltiramiz biz. 48 soatda suv energiya oladi quyoshdan. Suv keyin sug'ortiriladi. Keyin beradi, keyin chanqatmaydi. Buni dorilash ham bo'ladimi? 4 marta yo 5 marta dorilaysiz. Yiliga qarab. Va qachon ekilish boshlanadi bu yerda uzumlar? Biz hozir ekishni boshladik mana. Kecha bugun ekyapmiz. Xudo xolasa 650 gektar yerimizni 1 dekabr kuni tugatdik. Qanchada hosil ekiladi? Biz hozir kuzda ekkanimiz sababi bahordagiga qarab 1 yil oldinga yutamiz. Hozir bahorda 2021 yil bahorda agar shu ko'chatda ekkanimizda 2023 yil qiladi. 24 yilga o'tadi. Hozir mana endi 2023 yildan massaviy meva qiladi. 3 yilda meva ekiladi. Bu yildan keyin ham hosil qiladi. 1 bosh, 2 bosh qiladi.